Almasa, hazırlanlar. Cüplar ki aka ukalar ya zor çöldüken, sigiler aken buna kalırlar. Stor, boylar yan bir hır. Bozuma zuhralar ha? Oradan yine akı veremez. Neydi ona? Ana bu ana. Aşağı oldu tört kıvarda uyurken de aka. Piro kıvarda. Yaman buldu, bakır bakır, on kane. Hadi hadi, bu da akacan oldu. İlham ake, bu sokakta ançadan bir an bu var size. Kendi 10-15 yılda, şuna kalın. Hani, sigir ağlayatken, sigir birinci itibar veriş gerek. Ağlayatken insanlar da, bu sokakta bir size malum adı olaylı. Assalamu aleyküm, hürmetli. Jastros kanal abunatçıları, çorbaşı kozları, kadır bana, kadır donlar. Bugün sizler için Şivet sigirlerin udarlarından sütü yaradıklarına kurtarışı başlayınız. Bollar yiyem, acayip sigir uzu yiyem. Kıdırsa topulmuydu kendinden. Oda kola sürekli çöreli abdur kılamız. Hazır ki mazlumuz Farvana Bolu'yatı Kuvatan'ın Kuvani'yi merkezinden İlham Hakem'imizin kona donlarından sotla gün şuna kadar sigirlerin güllerini kurtarışımız. İnan bola sürekli yiyen, inan bollarını zorları sütü yaradıklarına hakikaten. Yani, kellerler, şokları kiyen hamasi joyda. Gaplarimdan so'zlarimdan xato va kamchilik bo'lsa oldindan uzr so'rayman. Yo'qsa do'stlar bir dona shunaqa like tumani bosib qo'ying. Like bosib tekin bepul sizdan pul menga bermaydi, menga ham bermaydi do'stlar. Shunchaki mana shu videoni ko'p inson ko'rishga sababchi bo'ladi xolos. Sizlar nima ketsa bitta bosib ketavering. Shu videoda ko'rib turib, mana shu sigirni olib turib, sut qaymoq ichsa, duo qilsa, savob sizga ham borib turadi. Bolalar ajoyib edi, mana buni qarang. Haqiqatan go'zallari shu yerda to'planibdi. Telefon qilaverasizlar, gaplarimdan so'zlarimdan xato bo'lsa uzr, shu pastda podpisasi yozib bering, o'shani bosib qo'ying. Shunda biz kirib o'tiringlar, videolar sizga SMS tarzida borib turadi, mana qarang. Bu zayna qarang, bu zayna. Ajoyib. Assalomu alaykum, Ilhom aka. Aka, yaxshimisiz? Sog'lom yaxshimi? Tuzimsiz aka, rahmat. Assalomu alaykum, obunachilar, tuzimsizlar, charchamay hammalaring. Assalomu alaykum, musofir yurtdek. Do'stlarimiz, qalaysizlar? Hammalaring yaxshimisizlar mana? Chiroq, quyonchli mollar keldi mana. Yosh bolalari nomuslari bor, yosh mon, ko'chat monlar, ro'zg'or bor, sutli monlar. Xudo xohlasa inshaalloh kim olsa baraka topar monlarimizdan. Aka, video boshlay aytaylik a. Yemasa, ichmasa, o'zini o'zi yemasa, kasal nuqsoni bo'lsa, mol qaytarib olinadi aka. Bittadan endi bersa, beraveradi. Hozirgi berayotgan kelib turib, ustida sovib ko'rsatishmoqchi bo'lsa, ko'rsatib beraverasizmi? Bo'laveradi. Uyaltirib qo'ymaydi, xudo xohlasa. Eshigim ochiq keldi, men mana mehmon bo'lib kelib ko'rishaveradi ekan. Mol kasalliklari yo'q, emlamalari qilingan, xudo xohlasa ekan. Bo'ldi, bo'ldi. Akajon, shvetdan boshlaveramizmi? Bo'ldi. Bolasini o'zidan boshlaymiz, xudo xohlasa. Do'stlar, birinchi shvetimiz chiqishi boshladi, mana. Bolasi ham o'ziga o'xshagan. Shvetni zo'ridan-a. Mana. Yurishlari bilan. Jonovar. Aka, nechinchi tug'ishiga? Nechinchi tug'ishiga? Bo'ldi, 3-chi tug'ishiga. 3-chi tug'ishiga. Bolasi bu qancha? Nechi kun? 3 kunlik bo'ldi-a. 3 kunlik buqacha. Ha, bo'ldi, bo'ldi, zo'r. Ha, kindiklari hali turibdi. Bo'ldi, bo'ldi. Ha. Yurishlar ham yana bitta ko'rsatamiz. Ehtiyot bo'lamiz. Aka, bo'yi nechi? Torting, torting, torting. Bo'ylar nechi bo'ldi? To'xtaveramiz. Bo'yi nechi chiqadi? Bo'yi 1.40 bo'ldi. Bo'yi 1.40. 1.40, baqvonligini qaranglar. Bo'yi 1.40. Qancha suti bor? 15 deb berilgan. 15 aka, yengil-a. Aha. Uyaltirib qo'ymaydimi? Yaltirib qo'ymaydimi? Yo'q, xudo xohlasa. 15 ta yaltirib qo'ymaydi. Yaltirmaydi. Osh ligi ham keldi. Kim bu? Sog' ko'rsatamiz, ha? Bemalol, yo'q, sog'. Kuragi nechta aka? 6 ta, 8 ta? 8 ta. 8 ta kuragi. 8 ta. Bolasiga mehribon ekan. Bolasini oldiga ushlab turingda o'zingiz. Bolasini o'ldirib ushlab turing, bo'ldi ana. Jim turadi endi. Bolasini ko'rgandan keyin. Yaxshi, sifatli, zo'r sigir ekan. Bitta oyog'ini torting, bir yo'l rasmga olaman. Bitta oldinga tortingda. Bo'ldi. Ana. Mana sigirni qaranglar. Jonivori. Yam to'g'ri, nechi pul deymiz? Qochirmasdan. Bo'ladigan qilib, bomba qilib, arzon qilib. 22 million. 15 tasiga 22 millionmi? Aha. Kam bormi? Kichini qaymana bor. Hozir 9-da 2-15 deb. Kelishiring. 3 kun bo'ldi. Kelishiring, 22 emas, kelishiring. Arzon sizdan arzon chiqmasin. Yo, 22 emas. Bo'ldi aka. Dastavkasini ham pulini. Dastavka ichida qancha? 21 yarim aytadi. Tana. 20 million. 20 million ustidami? Ustidami? 20 million ustidami? Ha, jiddiy ustidami? Bu o'zi yaxshi nima mol, yo'q bo'lasa. Ha, mol. Ha, bo'ldi. Odam baraka topar. Kelishtirib beraverasiz. Xo'p, qarang. Vodiydan tashqari bo'lsa, dastavkalar qanaqa bo'ladi?
Kelishingan holat, ha? Bo'ldi. Ikkimiz kelishamiz. Mana Qashqadaryo, Surxondaryo. Aka so'rasa, hammasi salom. Qashqadaryo, Surxondaryo. Bo'ldi. Mashina ter. Bo'ldi, aka baylaverdik, qiso. Savob ko'rsatamiz buni. Qaray, damasdan katta ko'rinadi bu sizga. Kichkina sigir bo'lsa ekan. Navbatdagi, ikkinchi. Bu bolani qarang chiroyligini. O'z bolani zo'r beribdi, aka. Ashi. Bolasi 2 kunlik. Sutdor yelindor. Sigir ekan bo'ldi. Ikkinchi bolasi. Aha. Ikkinchi bolasi. Ham yaxshi bo'ldi mana endi. Bolani ham zo'r berdi, ukam mana qarang. O'ziga o'xshash. Kim olsa baraka topar. Mol go'zalligini qarang, ukam mana. Ko'chatdimi? Mana. Baraka topar bolasi. Yaxshi sigir zo'r ekan. Korobkalari zo'r, kallalari shoxlari esa toza shvedlardan-da. Ha, bu endi chiqadi aka. Bu endi. Ha, 140 chiqadi, aka. Plus minus 135, 140. 135 plus. Nechinchi bolasiga? Ikkinchi bolasiga. Ikkinchi bolasiga 135 plus. Qancha suti bor? 15 ta suti bor mana. 15 ta sutga. Uyaltirib qo'ymaydi 15 taga. Chicha qizg'anishi bor. Hozir mu janovorim o'g'irlari o'g'irib. Aha. Aha, o'g'izda hali. Ha, o'g'izda hali. Sekin baqqanlarga qo'yaveradi. Zo'r. Ko'ring, ko'ring. Ham bo'ldi, va. Xudo xolasa. Gap yo'q, mo'l. Hali qizlanishlari qolgan yo'q. Nima aka bo'ldi? Bo'ldi, bo'l, qaytaraveramiz. Ha. Ikkinchi bolasiga bolasi qo'nadincha, sutni qancha deg? 10. 15 ta. 15 ta. Ikkinchini qaynoq bo'l. Keyin peshana, endi baqsa beradi, yesa beradi. Ha, narxini nechib aytamiz? Narxini. Kelishtirib, kelishtirib. Bomba qilaymi, ko'r? Ha. Narxini 21.5 beraversin. Aka kelishtiring, 21.5 emas. Yo'lda qilib. Bo'ladigan qilib, masalan 20, masalan 25 deb 21 ga sotaman, 20 ga. Dastavga. 21 bersin, ko'r? Mana. Buni o'ranimmi, ko'r? Qarang. Hech kim aytmaydi, bu ko'r, bo'g'ozingni, bo'g'ozni ham bermaydi, ko'r? Hozir 21 bo'g'ozni ham bermaydi. Qarang. Qarang. Mol keyin kuni olingiz, keyingini qarayman. Hozir. O, ko'rinyapti, uzunlik. Gazi uzun. Jom aka, ta narx aytaman bo'lmasa bunga. 21 bas. Bo'ladigan qilib endi. Hop, 20 million atrofida savdo qilaversiz o'zingiz, telefon qilaversizmi? Telefon qilishi bo'lsin. Bu hali bo'ladigan da, 21 deb masalan, kim birinchi telefon qilsa, 1-2 million o'tib beraveraman, aka, xudo xolasa. Aytgandan, ha? Ha, bu masalan 19 ga. Yaxshi bo'lsa 19 ga ham berib yuboraman, deng. Gap yo'q. Bolalarimizga 1 million 1 million o'tib beraman. 1 million 1 million. Qarang, buni qarang mana. Yo, qiynalib ishlashyapti bolachaqa baqishi. Ha, musofirdagi akalarimiz, ha? Ha. Yo'q, yo'q. Omatini bersa hammasi musofirda yutdi bolalarimiz. Qadron narxlari zo'r bo'ldi, bu mani fikrim, yana o'zlaringiz bilasizlar. Kelajaklik narsada. Ha, hisob bo'ldi. Bo'ldi. Ha, bozorda ham narxlar, narxlar ko'tarilgan. Akam eshitmayapti bu gapni. Lekin zo'r. Bo'ldi, hisob. Ha, bolasi zo'r. Bo'ldi. Sog'ing bitta rasmga olamiz-a, pauza qilamiz, qara. Ana bu masalan, qadrdonlar, juplarga, aka-ukalarga zo'r tushadigan sigirlar ekan, buni qaranglar, sutdor. Bular ham bir xil. Podma zuhralar, ha? Ordongina qilib beramiz. Sizlarni ham ukka bittasiniki 15 ta, ikkinchisiniki 12 ta. Ana bu masalan. Bu yurishlarini qaranglar. Olishlariga ham gap yo'q mana, ukka. Aka bu nechinchi tug'ishlariga? Nechinchi tug'ishlariga? İkinci tuğuşlar gel. Bolları bugün azınca. Bu kaça bugün azınca? Ha, iki gün bugün azınca. Kupa azınca. Buna karayla mı? Ana. Takala oraya. Bunu karayla. İşini karayla. Buna karayla. Boğu boğulaga zor çoğarken de bu. Kim o var boğa koyuyorsa en mazak alır. Bunu karayla. İşin. Bu ne işte tutu var bunu ki? Bunun 15 litre sütü var. Bu 15 litre. 12 litre sütü var. 12 litre sütü var. Bunun borası kora. He, bunun borası kora. Uzge okşayın, harik. Bir miktar uğruk borası var. Bulu, bulu, hani. Nakhtarayan uzge yaraşan mı? He. Neç kuliyemiz? Nakhı mı ki? Zor kuliyem, bir bomba kuliyem, kana. Nakhları gibi. Etorin mi ki? Hayat orin arkana. Ben onu sikip ki 18 yarım beri uğradım. 18 yarım. Evet. Neçinci tuğuş geldiniz buna? İkinci tuğuş. 12 litre sütü. 12 litre sütü. Kuragi neçte? Kuragi turta, bo'ldi. So. 12 ta sutga turta kerak bo'lsa qo'nadincha. Xo'p. Narxi 19 yarim. Ayo, aka kelishini 18 25. Bo'ladigan qilib.
Bu vaqtda ham ish. Bo'ladigan qilib u. 19 million so'm berishuvradi. 18 million so'm so'rasin. Filmon qilishyapsiz uka. Xo'p, deyver, yana. Xo'p, deyver. Mehnatini o'zingiz qilgansiz, orzon beraverasiz. Ha, xudo xolasi, ki o'tib, yaxshi mol tayinlar ekan, ekan, 30 millionlik mol tayib oldi, mollar nima qaray, ekan, mollar qanaqasini qaray, mol. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bu 18 kami bor. Narigisi necha? 13 mingki. Hozir buni narxi aytdik. Bunisiga. Qaysi biriga? Bu qancha kami bor? 18 yarim kami bor. Bitta narxi aytaman. Ma'qul ketadi, olib ketishadi lekin. 18 yarim bas. Qarang. 17 millionga dastavkasi vodiy bo'ylab ketadimi aka? Hop, to'g'ri. Hop, diplom olganiga qancha beramiz? Telefon qilishni o'tib beraman. Bo'ldi. Hop. Bo'l, bolasi sa yaqroq sho'ringda. 15 ta suti bor-a buni. Mana 15 ta suti bor-ku buni. Sizlar xo'jalik bop, ro'zg'or bop. Hop, bo'yi 130 atrofida, 1.25 plus 130. 1.25 plus 130 atrofida. Sutor sizlar ekan. Korobkalari yaxshi, zo'r. Bo'ldi, aka ko'rsatyapman. Hammasi mana mana idishlari bilan. Idishlar, yelkador, kallalari shoxlar chiroyli. Mana shu ukka, mana shunisi, mana shunisi 19 yarim berishuvdi. Bo'l, aka telefon qilishaversin. Men narx aytdim axir. Agar ma'qul kelsa-da, men 18 ming atrofida savdo qilsa bo'ladimi so'radim. Endi avvalo sizga bog'liq. Bo'ldi, telefon qilishaversin, ha? Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Dastavkasi ichida voqada do'stlarimizga ham ko'p qo'shilib yordam qilamiz hozir. Yo'q, yo'q. Ha, bo'ldi, olyapman. Baylar. Qadirdonlar, sar kechroq bo'ldi. Ma'zur tutasizlar. Sigirimiz yedirish jarayoni, o'zini bolasi mana. Necha kun edi bu? Bugunki do'g'onlasa bugun to'lsa 3 kunlik bo'ladi. Bu 3 kunlik. Urug' bolasi ham. Toza yuki do'g'onlasa. Novoscha bolasi. Bu qacha? 1-chi sigirimizni sovsadan ko'rsatamiz. Shuni qarang. Sar, sar, sigirimizni ko'rsatib. Ikkita narigitasini ham ko'rsataylikchi. Shular bilan. Zo'r. Sigirimiz. Kechki sog'indi, paqirdi, to'ldirdi. Qaymoqli ekan bular sapsan. Bo'ldi aka, bo'ldi, bo'ldi. Qani, bitta ko'rsataylik. Do'stlar, projektorda ko'rsatyapman. Kun qorong'i bo'ldi. Mana. Kech qolib ketdik biroz, uzr. Mana shu tarafga yuraylik. Sizni ko'rsataylik, tushishi bilan. Mana shu yerda. Qaymoq o'zi tushyapti, qadirlar. Ha, ana qaymoq o'zi tushyapti. Chujon. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ha, qarang, ikki. Bitta paqir bor. 10 mingta nima oladi-da? 10 ml litrli paqirda mana, xudo xolasi. Bo'ldi, bo'ldi. Baraka topadi. Gap yo'q. Birinchi sigirimiz. Endi qaysini sog'imiz, kech bo'ldi bir. Qaysindan sog'aylik? Hammasini chetga ko'rsatib beraymi-ku? Bo'laveradimi? Ha. Mashinani ham ko'rsating-chi aka, idirib. Sal-sal yenini totib-totib ko'rsat. Ha, bular qadirdonlar hali o'g'izda 2 kunlik, 3 kunlikda bo'zinglar. Ha, oladigan insonlar bo'lsa, yana 2-3 kun o'g'izni sog'ib qo'yish kerakmi yo? Aka, og'izdan chiqarish kerak, endi olgansa. Og'izdan chiqarish kerak bular. Qoqlab-qoqlab qo'ychicha bolasini yemizib bugun. Mana shu jinni-jinni ana bir mo'y ishiqlarni qaytarish uchun ishiqda jinni og'riq bo'ladi-da mana. Jinni yani mo'y jinni anaqa bo'ladi. Og'riq bo'ladi mo'y. Yangi tuqqan, hammasi yangi tuqqan. Hammasi yangi. O'zi ham kuni ham rasa mo'sanibdi ya, aka. 2 kuni mana, kuzim. Mana shu bizi bugun 2-chi kuni xudo xolasi mana. Oyna odam loh bolasi inshaalloh baraka topdim deydi. Bo'g'ozlikda kelgan ekan bular. Yo'q, bular eng kami 6 oy, 7 oy turadi. Hani mollarimiz to'ni bir xil, ku. Emlamalari ham qilingan bu janoblar. Baxir rejimda boqilayotgan uchun-da, to'nlari ham bir xil. Yaxshi, mana singari baxsa. Endi borganda ham bir hafta 4 kun, 5 kun anqa baqa bo'ladi. Mana, mana. Birinchisi, o'zi zo'r ekan. Mana.
Ana. Ha. Ana ikkinchisi uka mana. Ana. Ana uka. Ana ikkinchisi. Ana uka mana uchinchisi uka mana. Ana uchinchisi mana. Mana uka to'rtinchisi uka mana. Mana jinchi og'riq bor-da janavor. Jindi og'riq bor uka mana. Lekin hali nima qilganiga mana. Janavar jinni og'rim bor mana uka. O'g'izida. Ha, o'g'izida hali. Xudo xolasa. Buni ham ko'rsatinglar. Mana buni ham ko'rsatamiz mana. Itish kerak mana ularni hammasini. Mana shularni xo'jalik bo'p. Aka juplab olganiga mana shularga qancha qilib beramiz? Uka, juplab olsa uka o'tib beraman. Dastavkasini ham nima qilib beraman, xudo xolasa. Aka 35 millionga nima deysiz? Bitta ketganiga. Picha qo'shib beradi. Joni uka picha qo'shib beradi. 35 ustiga yursasi ketadimi? Ha, uka. Qo'shib beradi. Metsiz, noqorasi mo'ldan baraga ham yosh uka, ham qora teri mana uka. Mo'l etdim mo'lni sotmoq bor. Xudo xolasi mana bolasini ham qora berdi, chiroyli qilib bo'zib berdi mana. Ha, buni ham 2 kunlik bo'ldi uka mana, qarang. Ha. 2 kunlik bo'zib mana. 35 ustiga yursa ketadi, ha? Ha, xudo xolasi uka, telefon qilishaversin uka. Aka panov, kelishamiz. Telefon qilgan odam birinchi telefon qilgan odamga nimasi bor? Uka. Sağ ol. Ha, bu yaxshi ro'yisi boshlar joyida, sigirlar zo'r. Yaltilab turibdi. Projektordan o telefonning sveti yoqilgan shuning uchun. Ay ko'zlari boshqacha ko'rinishi mumkin, yana noto'g'ri o'ylamanglar. Yaxshi zo'r sigirlar. Bolasi ham tetib yuki bolani zo'r berdi janob. Ventilyator o'chirib qo'yaylik. Aha. Svet o'chadimi u bilan birga? Ha, birga montaj. Ha. Nur bo'linyapti shunga bo'ldi. Bo'ldi. Olib kel. Nimani? Yog'ni olib kel. Ha, aka qizlari sovursin bo'lmasa narigilarda, sekin. Bo'lganlar. Nima bilmangan u? Shuni qaraga tushdim. Qoramolimizni maza qilib turgan 15 ta usti bor janavorni qarang. Xudo xohlasa, buni qarang, tutini sarig'ligini qarang, buni tushini qarang, yuvoshligini qarang, yashil bu. Xudo xohlasa, mana uka, mana. Hozir oxirgi bitta sog'ilish shuni ham bo'lsa. Ha, bo'ldi. Mana shu ham sog'ildi oxirgacha. Ha, ko'p bo'ladi, bildingmi? Yumshoq ekan, velinlari ham. Ilhom aka, bu sohada anchadan buyon borsiz-a, kamida 10 15 yilda, shunaqami? Qarang, sigir olayotgani nima sizga birinchi e'tibor berish kerak olayotgan insonlarda bu sog'ilayotgan bir sizdan ma'lumot olaylik. Yuvoshligiga uka oldi, xudo xohlasa uka yoshligiga, keyin mana tulash tulaganligiga uka oldi, xudo xohlasa uka. Xudo xohlasa uka mol kim olsa, xudo xohlasa uyda qariydi, ko'payadi, ana shunaqa mollar, xudo xohlasa yaxshi issiqqa ham chidamli mollar uka bular. Qanaqa? Hozir ko'proq Andijon tarafda shvedlar ishqibozi ko'p, ha? Andijon tarafda. Farg'onani Quvasoy, Qo'qon tarafda qoralar, Toshkent qoralar. Endi misol uchun men ham mashinam Toshkentga chatishgan, lekin o'zimizni qora ola, o'zimizni mollar suti shirin. Suti shirin, ha? Anu rossiyskiy mollarimizdan ham suti shirin buniki. Xudo xolasa. Ertaga hali qatiq yetganda. Ha, yer. Nima qilaman? Mo'lda liboy beraymi? Mazza qilib sog'ini ichib baraka topar ekim olsa uka mana. Ha. Sog'ishing. Ko'pigini ko'ra, qaymoq. Mana qani uka. Qaymoqli. Sog'layapti. Bular sizlarga biroz ma'lumot beramiz. Ya nimalarga e'tibor berish kerak mol olayotganda masalan? Yoshligi uka. Yoshi? Ha, ko'chatligi yoshini olsa uka baraka topaveradi mol. Xudo xolasi. Bitta ikkita tuqqan, ha? Ha, bitta, ikkita, uchta, 5ta tuqquncha ham uka nima qilsa bo'laveradi. Endi birinchi o'rinda uka mol qoziqda qarimaydi, yaxshi baqib yaxshi qarasa uka. Mol yaxshilik uchun yuradida misol qari mollar. Ha. Bizda ham bir 14-15 ta tuqqan sigirlarimiz bo'lganda. Ha. O'shanga hali kimchilik kimdir 4-5 ta tuqqan qari mol deydi, kommentariyada yozadiganlar. Boqsa tug'averadi, bola beraveradi. Bola beraveradi uka. Bola beraveradi. Chiroyli qarasa. Mana mana. Bular ham uka mana. Akam qo'llari og'rib ketdi. Ha, ya, ya, xudo xolasa, yaxshimiz hali. Hali yaxshimisiz? Jicha hali kun issiqligiga. Ha. Xo'p, mana qarang, mollarning sog'lomligi hech demaydi, xudo xolasa.
tullagan bir tani toza mollar emnimalar qilingan ekan bu mollar. Kim olsa xudo xolasi uka baraka topadi molni. Buni qarang jana o'rdi. Mana qilt etib qo'ymaydi, dumini qimillatib qo'ymaydi. Ashinisi qiziq. Dumini to'dan sog'adi. Dumini qimillatsam olib ketaverasizmi? Yo'q, dumini qimillatsam ham qaytaraveraman. O'jani aytyapman. Ha. Endi ana taqirizda sut rasvo bo'ladi, dumini qimillatsiz. Ha. Xo'p, yaxshi sizlar zo'r ekan, xudo xolasa. Yaxshi insonlarga nasib qilsin. Dehqonlarga olib turib. Inshaalloh. Mana mashin mollarni olgan odamlar yana qaytadan aytadi, duo qilib sog' ichadi-ku, xudo xolasa. Aka, buni bir kun necha kilo kunjara kepagiyapti bular? Bular aytayim o'shani. Olgan odamga. Ketdaman, silyos bilan somonni bir jon. Silyos beraman, bir jon somon aralashtirib beraman. ABTG uki jinni yapaloq kunjaradan bir yarim kilo uyitib, bitta bo'lib tashlar. Atalaga beraman. Kech payt yana bir jon somon, bir jon silyos, shu kepi tashlab, nima qilaman? Qancha bersa beraveradi bu mollar. Rejimdan bular. Rejim. Asosiy rejimda. Chunki mana bu paytda hozir 3 mahal, 4 mahal suvaryapmiz. Hovlamiz ichi issiq kepib qolib, keyin mashinaga bo'layapti, keyin. Gap bilan bu paqirimiz ham to'layapti. Mana, qarang. Aytadi-yu, aytdim sizga uka, bu janavar 30 millionlik mol deb o'ynatib berdi xudo xolasa uka. Olgan odam topadi uka, olgan odam xudo xolasa inshaalloh. Mana desdi gap, bu oq narsa rostgo'ylikda, bu qarang. Ko'pini qarang, ko'pini qarang. Ko'rishni qarang. Ha. Sizdan qarayman uka mana. O'zimizni yaxshi jovdari mana shu Toshkentga chatishga mollamiz uka. Sutni o'ynatib yuboradi bu janavarlar. Hurmatli akalar, opalar, bu bir yo'la video davomida bir kerakli foydali ma'lumotlar berib o'tib ketyapmiz. Video daqiqasi ko'payishi mumkin. Sal kechroq bo'lib ko'cha qorong'u tushishni boshladi, streetlarda bo'lyapmiz. Uzr so'raymiz, yaxshi ko'rmayotgan bo'lsa. Bo'ldi, ha. Yaqinlashib qoling. Agar qolgan bolasiga qolaversan. Yo'q, mayli, sog' bo'lasiz. Qo'qilib, nima qilaylik? Bolasiga ham qoladi bu. Ha, sut ko'p aka buni. Ha, ko'p, mana. O'zi bilinyapti. Bitta sigir oxirgacha sog'ish bilan ko'rsatdik. Shuni qarang, ukam. Akam o'zi ham chorvaga ish qilyapti. Ha, yeb, uka bularga mehr berib, yaxshi qarasiz, uka sutni o'ynatib yuboraveradi, qaymoqni sutni, uka uyi sutga qaymoqqa to'ladi. Bola chaqasini mazza qilib, orzu-havaslab, mana musofir yurtda o'rtoqlarimizga xudo xolasa bomba qilib o'tib beraman. Telefon qilishaversin. Mana olishyapti yo'da telefon qilishi, mehnat qilib pullardan xudo xolasa ziyon topishmaydi olisda. Yolg'on gap bo'lmaydi bizda, inshaalloh yolg'on gapirmaymiz. Bo'ldi aka, bo'ldi, yetadi. Bitta ko'rsatdik. Mana. O'z qaymog'ini ko'rsating, mana bo'ladi. Mana. Mana. Mana qani. Mana qani. Mana. Voy, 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 mana. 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 Qaymog'i o'zi uka aka. Mana. Voy do, dedik, bo'ldi, aka, aka gap yo'q. Mana sigir zo'rak. Aka, buni ham sog'ib ko'rsatamizmi bundan ham? Ha, buni bir turuncha. Qara, bolasi ham qo'ymadi. Bo'ldi. Emyapti o'zi, bolasi ham mehribon ekan ham. Yaqinlashyapti, ha, ozgina. Opa, o'lim. Bo'ldi. Sizlar? Taqir bormi yana? Kel, kel baqa, idishingni ber. Qani. Aha. Xudo xolasa. Ikkinchi molimiz mana papir to'ldi-ku. Mana. Qo'yib yuboray. Mana. Qarang, qarang. Qo'yuvini qarang. Mana qaymoq uka. Ana qarang, qaymoq tushishini qaraydi mana. Ana mana qarang. O'n qarang. Ashyo o'zi to'rt qilib yuborsa bo'lar ekan-da, aka. Pirog qilib yuborsa. Yana yomon bo'ldi, baqir-baqir. O'n qarang. O'n qarang, janavar, o'n qarang. Hozir bo'ldi, bo'ldi akajon, bo'ldi. Qarang. Mana ikkinchi sigirimiz. Ey, bu to'rtinchisi bu. Ha, mana iyida. Bolasi ham urug'dan uka. Qarang, mol go'zalligini qarang, bu janavarni. Mana, so'rim sigirimiz mana uka. Bu so'skanan qarang buni. Mana. Ikkitasida. Mana, ikkitasida. Uka mana. Mana, uchinchi, to'rtinchisida mana. Mana, uch to'rtinda. Uka. Bu berishini qarang, janavar dumini ko'tarib turib bundan qarang.
Sukunu kanayın, koyu olayın, yüküyor bana, Jasur Bey. Halkımız mazaklar, o da olası. Kim olsa, acayip sikillerden olar çünkü. Valla valla ki. Haa, o da olası. Bomba bulur, var. Kim telefon kısa, o da olası. Göbünün içi bulur, açtı mı? Bizde ayetliyken gel, yüküyor bana. Bomba kıta şeyimiz, o da olası. Buna sağ ko'rsa deb kech bo'ldi. Yaxshi ko'rmayman shuning uchun qadrlayman. Telefon qilinglar, akalar, opalar, akam ko'ngli ochiq inson. Yo'lda qilib tushirib berishadi. Aytilgan narxlar muhim emas. Telefon qilaverasizmi, bolalar mana tamomlayapti. Ha, buniki ham zo'r. Bolasi bu qag'on ajam hammasidan bor. Telefon qilib kelishib olaverasizlar. Yosh, Jasurbek. Yosh, ha. Mollarimiz yosh, ko'p xudo xolasi. Ha. Qolgan odamlar. Telefon qilaverasizlar.